Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan IP67, IP66 haqida umuman. IP so'zining ma'nosi, 67, 68 nimaligi haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi bo'lib IP so'zini nima ma'noni anglatishini bilib olamiz. IP so'zi inglizchadan tarjima qilganda xalqaro himoya degan ma'noni anglatadi. Yana bitta ma'nosi xalqaro kirishdan himoya. Odatda IP harfidan keyin ikkita son bo'ladi yoki bir harf bilan son bo'ladi. Masalan, Hikvision'ning ko'proq kameralarida IP67 bo'ladi. Bunda boshidagi 6 chang va turli materiallar kirishidan himoya bo'ladi. Buni o'zi eng oxirgi shkalasi 1 dan 6 gacha. Ya'ni IP77 bo'lmaydi, IP68, 69 bo'lishi mumkin, lekin IP ni 7-nchi seriyasi chiqmagan hali. Chang va boshqa materiallar kirishidan hali 7-chi shkala chiqmagan. Eng oxirgisi mana shu 6. Undan keyingi sonimiz bo'lsa, masalan 67 bo'lsa, ikkinchi sonimiz 7 bo'lganligi bu suyuqliklar kirishidan himoya. Masalan, suv yoki boshqa har xil yomg'ir tushishi mumkin. Mana shu narsalardan himoya ekanligini bildiradi. Bu narsamiz 1 dan 9 gacha shkalada o'lchanadi. Odatiy Hikvision'ni ulishni kameralarda IP67 bo'ladi. Masalan, IP67 bo'lsa, chang va turli materiallar kirishidan 6 darajali himoya, suyuqliklar kirishidan bo'lsa 7 darajali himoya bo'ladi. Bunda yetarli darajada o'zi himoya bor. Masalan, 8013 granata vizimdoyimizda IP66 bo'ladi. Bunda ham suv kirishidan, boshqa narsalardan o'zini himoyasi yetarli darajada o'ziga kerakli himoya bor hammasida. Birorta tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentda qoldiringlar.